Muhiddinov Ibrohim Nasriddin o'g'li 1998-yilda Andijon viloyatining Andijon tumanida tug'ilgan. Muhiddinov Ibrohim 2018-yilda Turkiyaga mavsumiy ishlash uchun borib, bu yerda Sodiq Samarqandiy, Abdulloh Zufar va boshqa xalqaro terroristik tashkilotlarning targ'ibotchilari ta'siriga tushgan. 2019-yilda Turkiya davlatidan Suriyaga o'tib, bu joydagi Tavhid va Jihod katibasi xalqaro terroristik tashkilot safiga borib qo'shilgan. Huquq-tartibot idoralari tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida Muhiddinov Ibrohim O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 155-moddasi 1-qismi, 155-prim 2-moddasi 1-qismi va 144-prim 2-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qidiruv e'lon qilingan. Hurmatli fuqarolar ijtimoiy tarmoqlar orqali o'zining radikal, diniy, ekstremistik va Islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qilib kelayotgan kimsalardan ogoh bo'laylik.